paralel to'g'ri chiziqlar alomati. Endi biz qachon to'g'ri chiziqlar paralel bo'ladi degan savolga javob beramiz. Quyidagi masalalarni yechish uchun avval to'g'ri chiziqlarni paralellik alomati yordamida ularni paralelligini o'rnatamiz, ya'ni paralelligini aniqlaymiz, undan keyin masalalarni yechamiz. Bu yerda biz quyidagi ma'lumotdan foydalanamiz. İkita to'g'ri chiziqni uchinchisi bilan kesganda mana bu yerda 8 ta burchak hosil bo'ladi. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 ta burchak hosil bo'lyapti. Mana bu yerda 4 ta, bu yerda 4 ta. Agar mana qachon bu ikkita to'g'ri chiziq parallel bo'ladi? A va B to'g'ri chiziqlar. Buning uchun mana bu 4 ta burchakdan bitta burchakni olamiz. Birortasini olamiz, ixtiyoriy bittasini. Sen alfa. Mana bu 4 ta burchakdan ham ixtiyoriy bitta burchagini olamiz. Aytaylik beta bo'lsin. Endi ikkita narsani tekshiramiz. Birinchisi alfa betaga tengmi? Agar teng bo'lsa, to'g'ri chiziqlar parallel bo'ladi. Ikkinchisi teng bo'lmasa-chi? Teng bo'lmasa, u holda alfa qo'shib beta teng 180 gradus bo'ladimi? Mana bu tenglikni tekshiramiz. Agar bo'lsa, yana A va B to'g'ri chiziqlar parallel bo'ladi. Demak, mana shu ikki holda A va B to'g'ri chiziqlar parallel bo'ladi. Yana bir marta takrorlaymiz. İkita A va B to'g'ri chiziqlarini paralleligini tekshirish uchun mana uchinchi to'g'ri chiziqdan kesgandagi burchaklar yordamida biz quyidagicha yo'l bilan aniqlaymiz. Mana bu 4 ta burchakdan ixtiyoriy bitta burchak olamiz. Buni olishim ham mumkin, buni yoki buni olishim mumkin. İxtiyoriy bittasini olamiz. Alfa bo'lsin u. Mana bu 4 ta burchakdan ixtiyoriy bitta burchakni olamiz. Hamma beta bo'lsin. Mana bu tenglikni tekshiramiz. Agar tenglik bajarilsa, parallel bo'ladi. Tenglik bajarilmasa, u holda mana bu tenglikni tekshiramiz. Agar bu tenglik bajarilsa, yana parallel bo'ladi. Agar ikkalasi ham bajarilmasa, u holda A va B to'g'ri chiziqlar parallel bo'lmaydi. Biz mana shu qoidadan foydalanamiz. Masalan, birinchi masala. Burchakda quyidagi burchaklar berilgan. Biz avvalgi masalalarda A va B to'g'ri chiziqlar paralleligi berilgan edi. Bu yerda to'g'ri chiziqlar paralleligi berilmagan. Lekin mana burchaklar berilgan. 62, 62, 82. Mana bu x burchagini toping. Hop, mana bu yerda 4 ta burchakdan mana bittasi berilgan. 4 ta burchakdan bittasi berilgan. Bular teng. Teng bo'lsa, u holda bu ikkita to'g'ri chiziq parallel bo'ladi. Mana bu alomatiga ko'ra. Demak, mana bu to'g'ri chiziqlar parallel ekan. A va B to'g'ri chiziqlar parallel ekan. Ya'ni ular parallel bo'lsa, u holda biz mana bu to'g'ri chiziqni, mana bu burchakni topishimiz mumkin. To'g'ri chiziqlarni uchinchisi bilan kesganimizda, bular ichki almashinuvchi burchaklar hosil bo'lyapti. Bular x 82 gradusga teng ekan. Chunki ichki almashinuvchi burchaklar o'zaro teng. 82 gradus javob. Birinchi masalaning javobi 82 gradus. Endi ikkinchi masalaga o'tamiz. Yana masala berilgan. Yana 4 ta to'g'ri chiziq berilgan. Mana ikkitasi bu yerda, ikkitasi bu yerda va ayrim burchaklar berilgan. Mana 3 ta burchak berilgan. X mana bu burchakni toping. Xo'p, birinchi mana buni tekshirib ko'raylik. Mana bu ikkita to'g'ri chiziq parallel bo'ladimi? Bizga hozir uncha ko'rinmayapti. Parallelmi yoki yo'qmi? Buning uchun mana bu burchaklarni olaylik. Yuqorida aytdik. Bu bundan bitta burchak olamiz, mana bu 4 ta burchakdan bitta burchak olamiz. Mana bittadan burchagi o'zi berilgan ekan. Va shularni tekshirib ko'raylik. Birinchi mana buni tekshiramiz. Ikkalasi tengmi? Yo'q, teng emas. Ularning yig'indisi 180 gradus bo'ladimi? Qo'shsak, yo'q, unisi ham bo'lmaydi, 180 gradus ham bo'lmaydi. Demak, mana bu to'g'ri chiziqlar parallel emas. Mana bu alomatga ko'ra bu to'g'ri chiziqlar parallel emas. Endi mana bu to'g'ri chiziqlarga ko'raylik. Parallel bo'ladimi yoki yo'qmi? Buning uchun mana ikkita to'g'ri chiziq go'yoki boshqa bir to'g'ri chiziqdan kesilgan. Bu yerdan bitta burchak, bundan bitta burchak olamiz. Bundan bittadan burchagi berilgan ekan. Shu burchaklarni olib qo'ya qolamiz. Ularning yig'indisi, ular tengmi? Birinchi savol. Yo'q, teng emas. Ularning yig'indisi 180 gradus bo'ladimi? Qo'shib ko'raylik.
180. 180 gradus bo'ladi. Bularning yig'indisi 180 gradus bo'ladi. Demak, 180 gradus bo'lsa, bu ikkita to'g'risiz parallel. 180 gradus bo'lsa, u holda mana bu to'g'risizlar parallel. Demak, buni A bilan belgilaylik, buni B bilan belgilaylik. A va B to'g'risizlar parallel bo'lar ekan. Endi buni parallelligini bildik, bundan foydalanib biz x burchagini topishga harakat qilamiz. İkide paralel doğru çizilini, üçüncüsü bilen keskenimizde. Bana bunlar içki, içki degen ikide paralel doğru çizilini arası da degen. Bir tamarlama, bana bundan bir tamamdı. İçki bir tamarlama burçaylar yığındısı 180 gradus'a teng. Yani x koşu 96 gradus teng 180 gradus. 96'nın oyun tamamına ötkizemiz. X deyin, 180'dan 96 gradusunu ayırsak, 90'ını ayırsak 90 gradus olalı da, 6'ını ayırsak 84 gradus olalı. Şunu da yıkılıp X 84 gradus getirdik. Demek bir de biz dastlap A ve B torusuzlarının paralel ikerliğini anıklap aldık. Ondan keyin biz X'ini taptık. Üçüncü mesele. Bana bir yerdeyim, 4 de torusuzu verilgen. İkitası bir aldı, ikitası bir aldı. Lekin masalaning shartida to'g'risizliklar parallel ekanligi berilmagan. Parallel qaysi to'g'risizlik qaysinga parallel ekanligi berilmagan. Xo'p, alfa qo'shuv beta 180 gradusga teng ekan. Shuni o'zi aytib turibdi, bu ikkita to'g'risizlik parallel ekan. Mana alfa qo'shuv beta 180 bo'lsa, u holda ular parallel bo'ladi. Demak, alfa qo'shuv beta 180 gradus. Bu to'g'risizliklar A bilan A va B bilan belgilaylik. Ular parallel bo'lar ekan. Hop, parallel bo'lsa gamma ga x ni qo'shsak 242 teng. U ham berilgan. Mana bu yerda parallel to'g'risizliklarni 3-chi to'g'risizlikdan kesilyapti. Endi biz masalani bu tomonga o'tkazdik. Bu tomondan biz to'g'risizliklarning parallel ekanligini aniqladik. Endi bu tomonga o'tdik. Burada mana bu burçaklar birbirine teng bo'lardi. Gamma bo'lsa bu ham gamma. Çünkü bunlar vertikal burçaklar. Mana bu burçaklar ham teng. İçki almashinuvchi burçaklar. Demek x gamma ga teng. Mana bu burçak ham gamma ga teng. Va muhimi bu yerda x gamma ga teng. X ning o'rniga gamma qo'yib yoki bo'lmasa biz x ni topmoqchimiz, gamma ning o'rniga x yozaylik. Bu holda biz mana shu tenglikdan x qo'shib x 2x teng 240 gradus ekanini hosil qilamiz. 2 ga bo'lib x teng 120 gradus ekanini hosil qilamiz. Shunday qilib x burchak 120 gradusga teng ekan. Va nihoyat oxirgi masala, 4-chi masala. To'rtinchi masalada ham 4 ta to'g'risizlik ko'rinib turibdi, tasvirlangan. Mana bu ikkitasi, mana bu qolgan ikkitasi va ayrim burchaklar berilgan. Xo'p, tekshiramiz, qaysilari parallel bo'lishi mumkin? Parallelmi yoki yo'qmi? Xo'p, mana bu 4 ta burchak bilan mana bu 4 ta burchakni ko'raylik. Ulardan bittadan burchakni oldik mana. Tengmi? Yo'q, teng emas. Ularning yig'indisi 180 gradus bo'ladimi? Qo'shsak 180 gradus bo'lmaydi. Demek, mana bu ikkita to'g'risizlik paralel emas. Mana bu ikkita to'g'risizlik to'g'risida-chi? Nimani ayta olamiz? Bu yerda mana bittadan burchak olingan. Ular tengmi? Ha, teng. Shuni o'zi aytib turibdi, bu to'g'risizliklar paralel. A to'g'risizlik B to'g'risizlikka paralel ekan. Endi biz to'g'risizliklarning paralelligini bildik. Mana bu yerda burchaklar yordamida. Endi x ni topish uchun mana bu to'g'risizlikni hosil qilgan burchaklarga o'tamiz. Mana bu to'g'risizliklar burchaklar to'g'risida nima bilamiz? Bu x bo'lsa bu ham x. Chunki bular vertikal burchaklar. Endi x bilan 80 qanday burchaklar? İçki, ya'ni parallel to'g'risizliklar orasida yotibdi içki va bir tomonlama, mana kesuvchidan bir tomonda yotibdi. İçki bir tomonlama burchaklar yig'indisi
180 градусга тең. Яъни x кошу 80 градус тең 180 градус. X тең 100 градус. Демак x 100 градус экан. Жавоб 100 градус.